Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan yo'l harakati qoidalarini o'tish davom etamiz. O'tgan mavzuda yo'l belgilarini o'tuvdik. Demak, bu gal yo'l belgilariga, yo'l belgilari mavzusini davom, imtiyoz belgilari. Tak, imtiyoz belgilari 2Q1'dan boshlanib, demak 2Q7'de tugaydi. Demak, imtiyoz belgilari barcha vazifani bajaradi. Ham buyuradi, ham taqiqlaydi, ham ogohlantirish vazifasini bajaradi. Demak, bir chek, bir chekkadan boshlaymiz mana. 2Q1 belgisi bizda asosiy yo'lni bildiradi va chorrahada qo'yiladi. Va transport vositalarini o'tib ketmaganligini bildirib, ko'rsatib berib turadi. Hozir men sizlarga asosiy yo'lda bu belgi qo'yilgan joylarda, ko'chada men sizlarga ko'rsatib, tushuntirib beraman. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Chorrahalar harakatlanish tartibini hozir men sizlarga tushuntirib beraman. Mana qizil yonmoqda va asosiy yo'l belgisi turibdi. Demak, transport vositalari bu yerdan qanaqa harakatlanishlari kerak bo'ladi. Tak, buni bilasizlar. Demak, qizildan keyin hozir sariq barobar yonadi, undan keyin yashilga o'tadi. Qizil bizda taqiqlovchi ma'nosini bildiradi. Nima qilinadi? Taqiqni bildiradi. Hozir mana to'xtash kerak. Mana sariq yondi. Mana harakatlanishni boshladi. Yashilda Bitta oltita bo'laylik yo'l. Transport vositalari nima qilishyapti mana? To'g'riga harakatlanishyapti. Lekin sizlarga asosiy e'tiborni qaratinglar, u to'g'rida to'siqqa o'ngan va chapdan chetlab o'tish belgisi bor. Transport vositalari nima qilishlari kerak? Mana oldinga qo'yiladi va transport vositalari to'siqqa yo o'ngdan yo chapdan chetlab o'tish kerakligini bildirib turadi. Oltita bo'laylik yo'l transport vositalari uchun mo'ljallangan. O'ng tomonda qo'shimcha 3ta demak to'g'ri yo'nalishda harakatlanishadi. Qarama-qarshi yo'nalishda bo'lsa, demak 3ta bo'lik bor. Qarama-qarshi transport vositalari uchun mo'ljallangan. Demak, bu yoq tomonda asosiy yo'l, demak bu kesishadigan chorraha, bu yoq tomonda va nari yoq tomonda 2-darajali yo'l. Demak, transport vositalari, ya'ni ularga yo'l bering degan belgisi turibdi. Asosiy e'tibor mana mana belgiga qarating. Demak, to'siq o'ngdan va chapdan chetlab o'tish belgisi mana mana shu joyga qo'yiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hurmatli o'quvchilar, demak, asobaning chorrahada harakatlanish tartibi asosiy yo'lni yo'nalishi o'zgargan chorraha. Hozir mana chorrahalar mana qaranglar. Asosiy yo'lda ikkita transport vositalari bu yerda o'ng qo'l qoidasiga amal qilib keyin o'tishadi. Demak, asosiy yo'l o'ng tomondan chapga qarab qayrilib ketyapti. Mana hozir bo'lgan asosiy yo'lda ketyapti va 2-darajali yo'lga qarab harakatlanib ketyapti. Namoz asosiy yo'lda ketyapti. Demak, asosiy yo'l bo'yicha ketyapti. Mana asosiy yo'l manbi yo'l hisoblanadi. Asosiy yo'lda ketayotganda transport vositalari barobar o'tib ketilyapti. Hozir endi 2-darajali yo'lni men sizlarga hozir ko'rsataman. Mana o'tish ketma-ketligi qaranglar. Hozir mana xavfli o'tildi. O'zi qonun qoida bo'yicha, demak, gazel to'xtab, asosiy yo'ldagi mashinani, ya'ni o'ng tomondagi mashinadan o'tib borib, keyin o'tish kerak edi. Hozir men sizlarga belgisini ko'rsatib beraman. Hurmatli o'quvchilar, endi chorrahani mana 2-darajali yo'l tomonidan ko'rinishi. Xuddi shu boyiga chorraha asosiy yo'lda transport vositalari ketyapti, mana o'tib borib Lacetti o'tib ketyapti. Asosiy o'ng tomondagi transport vositasini, bu yerdan chiqayotgan transport vositalariga mana bunaqa belgi turibdi. Bu degani yo'l bering, lekin asosiy yo'lni yo'nalishi qayerga qarab yo'nalyapti, demak, mana mana bu yo'l asosiy yo'l hisoblanadi. Bu yerdan chiqib ketayotgan transport vositalari nima qilishlari kerak? Demak, yo'l berib, keyin katta ko'chaga chiqishlari kerak bo'ladi. Mana hozir mana bu transport vositasi, ya'ni Jiguli 2-darajali yo'ldan chiqib ketyapti. Asosiy yo'lda mashina bo'lganda, demak, u o'tkazib borish kerak bo'lardi. Hozir endi chorrahani nariyo tomonidan men sizlarga ko'rinishini ko'rsataman. Mana chorrahani bu yo tomondan ko'rinishi, ya'ni asosiy yo'l tomonidan ko'rinishi. Mana asosiy yo'ldan Cobalt avtomobili sekin qayilib ketyapti. Endi mana mana bu belgi asosiy yo'lni yo'nalishi, ya'ni chapga qayilib ketyapti. Asosiy yo'ldagi transport vositalarining harakatlanish tartibi, demak, bu yerda mana kelaveradi bu transport vositalari. O'ng tomondagilar yo'l beradi, demak chap tomondagilar nima qilinadi? Agar to'g'riga o'tadigan bo'lsa, demak o'tkazib yuborib keyin o'tishlari kerak bo'ladi. Mana mana shunaqa tartib. Hozir endi chorrahani nariyo tomondan men sizlarga, demak, ko'rinishini ko'rsatib beraman.
Ko'rdinglarmi? Demak, ko'pchilik mana shunda qiynaladi. Asosiy yo'lni yo'nalishi o'zgargan paytda. Demak, asosiy yo'lni o'zgarishi, yo'nalishi haqqi o'zgarishdan qat'iy nazar, demak, sizlar xohlagan tomonga ketishingiz mumkin. Xohlasangiz o'ngga ketiladi, xohlasangiz chapga ketiladi. Bu asosiy yo'lni o'zgarib, yo'nalishi o'zgaryapti. Demak, men asosiy yo'l bo'yicha ketishim kerak degan narsa emas. Tushunarlimi, o'quvchilar? Hozir endi asosiy yo'lni nariyo tomondan men sizlarga ko'rinishini ko'rsatib, nima qilib beraman. Mana tor yo'nalish, demak ehtiyot bo'lib o'tmasa yo'l transport hodisasi bo'lishi ehtimolligi mavjud bo'ladi. Ketish, o'tish, ketma-ketligi. Mana, ikkinchi darajali yo'l ehtiyot bo'lib chiqib kelyapti. Hurmatli o'quvchilar, chorrahani demak, bu yo tomondan, ya'ni 4-tomondan ko'rinishini men sizlarga ko'rsatib beryapman mana. Boya bu yerdan kelyotgan. Bu yerda 10 tomonni ko'rasizlar, yo'l demak, to'siq, mashina ko'rinmaydi. Agar mashinada kelyotgan bo'lsangiz, 10 tomondan mashina kelib qolishini xavfli vaziyat yuzaga kelib chiqadi. O'shaning uchun sizlarga nima qilingan haydovchilarga deb 10 marta demak, oyna ko'rsatilgan. Mana transport vositalarining harakatlanish tartibini ko'rsatib turadigan maxsus dumaloq oyna qo'yilgandi. Demak, haydovchilar nima qiladi? Iloji bo'lsa, demak, mana shu oynaga qarab turib, demak, harakatlanishga harakat qilishadi. Chunki oynadan ham nima qiladi? 10 tomonli transport vositalari harakatlanishi ko'rinib turadi. Hozir men sizlarga oynani umumiy ko'rinishini hozir ko'rsatib beraman. Mana o'tish ketma-ketligi, transport vositalari harakatlanishi, asosiy yo'l bo'yicha ketayotgan transport vositalari o'tib ketiladi. Ikkinchi darajali yo'ldagi transport vositalari, demak, to'xtab o'tkazib yuborishlari kerak bo'ladi. Demak, qo'llanilishdan maqsad bu yerda, demak, asosiy yo'ldan ko'rasizlar, hozir mana shu vaqt ichida ko'proq transport vositalari harakatlanmoqda. Demak, ikki asosiy yo'l bilan ikkinchi darajali yo'l qilinadi, chunki transport oqimini hisoblab chiqiladi. Agar transport oqimi, ya'ni mashinalar qancha ko'p yuradigan yo'l, demak, asosiy hisoblanadi, asosiy qilishadi. Agar transport vositalari, ya'ni kamroq yuradigan yo'l, o'zi ikkinchi darajali yo'l hisoblanadi. Kamroq chiqadi, asosiy yo'ldan ko'proq transport vositalari harakatlanadi. Endi sizlarga hozirgi kunda qo'llanilayotgan shu oynani, demak, umumiy tuzilishini hozir yana yaqinroqdan ko'rsatib beraman. Mana o'sha oyna bo'ladi, demak, transport oqimini ko'rsatib turadi. Boshqada kelayotganingizda kim qatdan kelayotgan asosiy yo'ldagi transport vositalarini mana shu oyna yordamida nima qilinadi? Haydovchilar ko'rib, demak, harakatlanish xavfsizligiga e'tibor beriladi. Agar kelayotgan bo'lsa, to'xtab o'tkazib yuboriladi. Agar yo'q bo'lsa, demak, sekin ehtiyot bo'lib chiqib ketiladi. Oyna o'rnatilgan, transport vositalari mashinaga qarab harakatlanishadi. Mana chorrahaning umumiy ko'rinishi mana shu holatda bo'ladi. Oqim ketma-ketligi, o'tish tartibi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana hayotda, demak, hosili ko'rib chiqdinglar. Endi qolgan belgilarni o'tishda davom etamiz. Keyingi belgimiz 2-2. Demak, bu belgi asosiy yo'lni oxirini bildiradi. Demak, nima qilish kerak? Transport vositasining haydovchilari asosiy yo'l tugadi, ya'ni ikkinchi darajali yo'lda sizlar degan ma'noda qo'llaniladi. To'xtab, yo'l berib, keyin harakatlanish kerakligini bildiradi. Keyingi belgi 2-3-1, ikkinchi darajali yo'l bilan kesishuv. 2-3-2, 2-3-3, demak, ikkinchi darajali yo'l bilan tutashuv. Bu ogohlantirish vazifasida qo'llaniladi, haydovchiga oldindan ogohlantiradi. Ya'ni asosiy yo'lda ketyapsizlar, lekin baribir ikkinchi darajali yo'l bilan kesishmoqda degan ma'noda qo'llaniladi. Oldin qo'yilib, demak, nima qilinadi? Shahar ichida 50-100 metr, shahardan tashqarida 150-300 metr masofada qo'llaniladi. Hozir men sizlarga chizmada ko'rsatib beraman. Mana qaranglar, mana bu 2-3-1 belgisi, ya'ni nimani bildiradi? Mana chorrahadan oldin qo'yiladi, shahar ichida 50-100 metr, shahardan tashqarida 150-300 metr masofa oldin qo'yiladi.
Haydovchilar nima qilishlari kerak? Demak, yo'ldan ketayotgan haydovchi tezlikni kamaytirib, e'tiborni oshirib, agarda birdaniga mashina chiqib qolish ehtimolligi bor degan ma'noda qo'llaniladi. Bu asosiy yo'lda ketayotgan bo'lsa ham, baribir ehtiyot bo'linglar degan ma'noda qo'llaniladi. O'shaning uchun tezlikni kamaytirib, ehtiyot bo'lib, chorrahadan o'tish kerakligini bildiradi. Bu yerda 2U1, ya'ni asosiy yo'l, bu yoq tomonda bo'lsa 2U4 belgisi, ya'ni yo'l bering belgisi qo'llaniladi. O'tish ketma-ketligi birinchi bo'lib o'tadi, ikkinchi bo'lib o'tadi. U belgi ogohlantirish vazifasida qo'llaniladi. Keyingi belgi. İkinci dereceli yol bilan tutashuv o'ngdan, ikinci dereceli yol bilan tutashuv chapdan. Bitta qil, demak, ikinci dereceli yo'l bilan tutashuv deb nomlanadi. Hozir chizmada ko'rsatib beraman. Mana bu holatni qaranglar. İkinci dereceli yo'l bilan tutashuv, demak, o'ng tomondan tutashyapti. Shahar ichida 50-100 metrda, shahardan tashqarida 150-300 metrda belgini ko'rgan haydovchi tezlikni kamaytirib, e'tibor oshirib, ehtiyot bo'lib kelish kerak. Birinchi o'tish huquqiga ega bo'lsa ham, lekin nima qilish kerak? Ehtiyotroq bo'lish kerak degan ma'noda qo'llaniladi. A chorrahani aynan o'ziga 2U1 belgisi, ya'ni asosiy yo'lni bildiradi. Mana Q4 belgisi yo'l bering degan belgi qo'llaniladi. Haydovchi nima qilish kerak? Ikkinchi harakatlanish huquqiga ega bo'ladi. Keyingi belgimizda 2U4 yo'l bering belgisi hozir chizmada ko'rdinglar. Demak, nima qilishingiz kerak? Yo'l berishingiz kerakligini bildiradi. Agar transport vositasi bo'lsa, bo'lmasa sekin ehtiyot bo'lib o'tib ketaveriladi. Keyingi belgi 2U5 belgisi to'xtamasdan harakatlanish taqiqlanadi. Bu belgini ham hozir men sizlarga videoda ko'rsatib beraman. Tartibga solinmagan temir yo'l kesishmalari. Demak, qaranglar, bu belgi qatliga qo'yiladi. Demak, tartibga tepadagi belgi 2U5 to'xtamasdan harakatlanish taqiqlanadi. Pastdagi belgi, demak, 1U3U1 belgisi, bir izli temir yo'l kesishmasi. Bu mana bu yerda temir yo'l kesishmasi. Transport vositalari qanaqa harakatlanishi? Demak, temir yo'l kesishmasini oldidan aynan to'xtab, ehtiyot bo'lib o'ngga chapga qarab, keyin nima qilishlari kerak bo'ladi? Demak, harakatlanishlari kerak bo'ladi. To'xtash kerak hatto aynan belgini oldida. Mana bundoq ko'rasizlar, hozir transport vositalarining haydovchilari to'xtash, mana to'xtab, o'ngga chapga qarab, xavfsizlikka ishonch hosil qilib, keyin harakatlanishmoqda. Demak, temir yo'l kesishmalarida mana bir izli degani, demak, bitta iz. Ko'p izli temir yo'l kesishmasi, demak, bir nechta iz bo'ladi degan ma'noni bildiradi. Mana qaranglar, to'xtash, mana aynan mashinada to'xtab, xavfsizligiga ishonch hosil qilib, keyin harakatlanishlari kerak bo'ladi. Endi nariga tomonda ikkita belgi. Nimani bildiradi? Mana qaranglar. Kirish taqiqlanadi va to'siqqa o'ngdan chetlab o'tish. Demak, transport vositalari qarama-qarshi tomonga kirishlarini taqiqlaydi. Hamma transport vositasining haydovchilari, demak, mana o'ng tomondan harakatlanish qilib ketishlari kerak bo'ladi. Mashina haqida ogohlantiriladi. Ko'rdinglarmi? Tartibga solinmagan temir yo'l kesishmalari. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha. Mana ko'rdinglar, hozir belgilarni hayotda nima qilishini. Endi keyingi belgi bilan davom ettiramiz. 207, 206 va 207 belgisi qarama-qarshi harakatlanish ustunligi, 207 qarama-qarshi harakatlanishga nisbatan imtiyoz. Hozir men sizlarga chizmada ko'rsatib beraman. Mana qaranglar, demak, qonun qoida bo'yicha agar 2U6 belgisi qo'yiladigan bo'lsa, bu transport vositasining haydovchilari birinchi, ikkinchi o'tish huquqiga ega bo'ladi. Demak, 2U7 belgisi, demak, nima qilinadi? Birinchi o'tish huquqiga ega bo'ladi. O'shaning uchun mana bu yerda ketma-ketligi hozir mana bu haydovchi birinchi o'tadi, bu haydovchi, demak, ikkinchi o'tadi. Barabar o'tish mumkin emas. Nimaga? Chunki sig'maydi tor yo'l. O'shaning uchun ketma-ketlik qanaqa bo'ladi? Mana bu birinchi o'tib ketgandan keyin kim bu haydovchi harakatlanish kerak bo'ladi. Demak, ro'parama harakatlanishga nisbatan imtiyoz, ya'ni buni imtiyozi bor, bu ro'parama harakatlanish ustunligi, ya'ni ro'paradagi transport vositasining ustunligi bor degan ma'noda qo'llaniladi. Mana shunaqa tor joylarda, bitta mashina o'tadigan joylarda ko'pincha bu belgi qo'llaniladi. Shu bilan bugungi mavzuyimiz tugadi. Demak, ko'rdinglar belgilarni, savollar bo'lsa kommentariyalarda qoldiringlar. Video yoqqan bo'lsa like bosib, podpiska qo'yinglar, podpiska bo'lmaganlar. Sağ olayla, selamet olayla.